Mashalloh, bu qarang. Bittadan laykni bosib qo'ymasangiz bo'lmaydi, hoji aka, mana bu qo'chqorga. Zot olaman deganlar ekan, Sardorbek buni. Ha, xudo xohlasa sog'lig'i borlar maza qilib qo'shishadi. Yungi ham topib kelaverasiz, ey. Bular topib kelish oson bo'lmayapti. Zotga boq. Mana bu yuzlarini qarang. Xudo xohlasa hammasi toza, bitta obunachini qo'zlar, obunachilar tavsiya qilaman, olib qo'yinglar mana shuni. Mana shunaqasi kelganda ulgurib qolasiz, laykni bos. Qadrli obunachilar, ikkinchi partiyaga qarang. Haqiqiy zo'rlardan ekan, Sardorbek bular. O'ta tozalaridan hammasi shalpan quloq. O'sha siming orqalari ham tikka tikka bo'ladigan narsalar. Maza qilib zot ko'paytirish bo'ladi o'zlari olib. Obunachilar, tozasini so'raganmizdingiz, haqiqiy zot yo'nalishiga tozalardan olib keldim deyaptilar, zo'rlaridan. Sardorbek, hormang. Assalomu alaykum Zafarjon, kelib oldingizmi? Rahmat, zumsiz. Maza yaxshimi? Bugungi haqiqiy zo'rlardan olib keldim deysiz, tozalaridan. Obunachilar laykni bosib, bilib tursin kommentariy zo'rlardan keldi 5-6 partiya. Arzonchi, оптом chi mana Sardorbek do'stimiz haqiqiy zo'rlardan olib kelyaptilar. Buni qarang, bu jonivorlarni. Xudo rahmat. Shunaqa qilib terib, mana shunaqa xillab olib kelyaptilar. Mo'g'ullarni qarang, jonivorlar. Haqiqiy sutga to'ygan variantdan ekan bular. Ha, bular o'zi inasidan ajrab O'zi boshida to'g'li qo'yga o'tib ham qolibdi mana. O'tib qolgan o'zi. Sardorbek boshida bitta ish qilmaymizmi? Bitta bo'yni o'lchab qo'ymaymizmi? Bo'ldi, o'lchaymiz. Obunachilar uzoqdan to'g'risi ko'rishadi-da buni. Qo'chqordan boshlaylik, Ha, ha. bitta qo'chqor ham bor dedingiz, ha ichida. Mana oqi yuz. Bu qarang, quloqlar, shalpon quloq. Voy jonivor, bu dumbani qarang, dumbani. Mashalloh. Bitta lakni urib qo'ying mana shularga. Mana ne chiqsa, o'shanga qarab pul sanaverasizlar buni yerdan tepaga. Qo'chqor. Mana qo'chqori. Sovlig'iga qo'ying endi. Bular o'zi to'g'ri tursin. To'g'liq qo'yib qo'ygan qo'ylar ekan mana yerdan tepaga. Necha chiqsa shunga qarab pul sanaverasizlar obunachilar. Hammasi bir Mana. xil o'zi. O'zi hammasi bir xilda, keyin dumba разрез lari ham hammasiniki ochiq dumba ekan. Bu qaranglar. Jonivorlar. Uzun uzun bo'ladigan narsalar ekan. Mana qarang. Sardorbek, bugunga qo'yim ko'p deyapsiz. Narxini tas ayting. Bo'pti, bularni hammasini bir joyga olishsin. 4,5 milliondan Toshkentga доставка qilib. 4,5 dan. Bitta qo'chqor, 5 ta urg'ochi. Sizni arzonchi оптом deb kim aytadi, Sardorbek? O'zi bularni topib kelish o'zi oson bo'lmayapti. Keling, boshqatdan gapiring, dangal gapiring. O'zi baland aytmadim. Boshqatdan gapiring, issida yoqmadi shu gapingiz. Bo'pti, 4 million 400 dan qilib beraman. Yana boshqatdan gapiring, yana yoqmadi. Bo'pti, qo'yimiz ko'p. 4 million 300 dan доставка qilib beraman oxir Zafarjon. So'rayapman. Barakasini bersin. 4 million 300 ming so'mdan. Lekin YouTube'da ko'rayotgan bo'lsangiz, shunaqa qo'ylarni masalan 5,5 ham chiqarishyapti. To'g'ri ko'ryapmiz. 5 million 200 ming, 5,5 million chiqyapti lekin. Mana shu narsalar obuna bo'lib qo'ysalaring, mana qarang. Hammasiniki chiroyli. Orqa quyruqlari zo'r, oyoq qo'llari baquvvat, uzun uzun. Olib tashlab qo'ying, turgan puldan foyda yo'q. Bu jonivorlarni qarang. Hammasiniki yuzlari ham chiroyli. Hammasi oxir yuz, xudo Xudo xohlasa. xohlasa hammasi yaxshi ekan. Olib ketingi partiyaga o'tamiz, a? Aha. Seleksiyangiz akalarimizga, hojibolarimizga yana buni ichiga qo'chqor qo'shib qo'yibsiz, a? Bitta qo'chqori bor buni ham. Buni ham. To'rtta Shunda urg'ochi. to'rtta urg'ochi, bitta qo'chqor bo'lyaptimi? Ha. Obunachilar, O'zlari buni zot chiqarib qaranglar. olishadi. Haqiqiy sim yung Bo'zlarni dumbalarni qarang, bu qarang. Qo'chqorni qarang, dumbasini tikkaligini. Haqiqiy zo'r ekan, a, Sardorbek O'ta bular ham, a? tozalaridan keldi bugungi. 2026-yil obunachilar 31 mart haftani seshanba kuni, a, Sardorbek hozir. Ha, seshanba. Bugun seshanba kunlari ekan mana. Qo'zlarga yaxshilab ahamiyat bering. Buni dumba разрез lariga, yurish turishlariga mana qarang. Стойка larga ham e'tibor bering. Hammasi Xudo xohlasa, tikka dumba. Hammasi o'sha chiroyli tikka dumba bo'ladigan narsalar ekan. Sardorbek, bularni ham narxini dangal kelishtirib ayting. Yaqinroq, bo'lladorroq qilib ayting. Bo'pti, bularga 4 milliondan berishsin Zafarjon. Sizga yarashmaydi 4 milliondan deganda. O'zi ko'ryapsiz-ku, narxdan narx sekin tushishi kerak. Obunachilarni kuttirmang issiqda Bo'pti, ham. 100 mingdan o'tib beraman. 3 million 900 mingdan. Sizga yarashmaydi yana Sardorbek issiqda, to'g'risi. Bo'pti, 3 million 800 mingdan olishsin Toshkentga. 3 million 800 3 million mingdan. 800 mingdan. Obunachilar olib, maza qilib tashlab qo'yinglar mana buni. Ko'zlarni qaranglar. Bir partiya, bir oila mana. Maza qilib boqishadi. 3 million 800 ming so'mdan olib tashlab qo'ying. Bitta qo'chqor, To'rtta urg'ochi. to'rtta urg'ochi bo'lar ekan mana. Seleksiya qilaverasizlar buni avvalo. Mana jonivorlar. Barakasini bersin. Hop, uchinchi partiyaga yana olib chiqamiz, a? Obunachilar, mana haqiqiy zo'rlardan ekan, a, Sardorbek bular ham. Ha, tozalaridan da. Zotga boqishadi, xudo xohlasa. Ko'zlarni qarang. Yuzlariga ahamiyat bering, mana yuzlariga. Jonivorlarni quloqlariga haqiqiy uzun uzun bo'ladigan ekan. Bular ham sog'lig'mi, Sardorbek? Bular hammasi qo'chqor. Ha, bular qo'chqor ekan, a, simjun ekan ammo bular. Bu qarang. Xudo xohlasa. Obunachilar. Olib tashlab qo'ying mana bularni. Xudo xohlasa baraka topasiz. Turgan puldan foyda yo'q. Mana bularni olib borib tashlab qo'ying. O'sib turadi. Xudo xohlasa quloqlarni qarang. O'zi yunglar tulashdan boshlabdi, to'kilib. Olib tulashni boshladi. Voy jonivorlar. Bu qarang. Hammasiniki chiroyli ekan. Hop, Sardorbek, bularda narxini nech puldan qilib beramiz obunachilarga? Dangal gapiring, issiqda to'g'risi chidab bo'lmayapti. 4 million 200 dan доставка qilib beraman bularni. Yana boshladingiz a jinniligini, Sardorbek? Bo'pti, 4 million 100 dan berishsin. Yo'q, unday demang. Tanlab olishga ham 4 million 100 dan da. Sardorbek, qo'lingizni bering. Bitta gap. Obunachilar mana shuni tanlab olsa ham 4 milliondan. Оптом kelsa ham 4 milliondan. 4 million 100 dan berishaversin. Yo'q, 4 milliondan olishadi, xohlasa tanlab olishadi, xohlasa bitta olishadi. Yana obunachilarimiz taraf bo'lyapsizlar, Barjan. Ha, obunachilar taraf bo'laman Sardorbek. 4 million 100 dan Yo'q, berishaversin. 4 milliondan ketdi. Bor ekan. Obunachilar, mana qo'chqorlarni olib tashlab qo'ying. Tanlab olsangiz ham 4 million so'mdan. Hammasini оптом olsa ham. Оптом olsa ham 4 million so'mdan, ha? Плюс minusi yo'q. Плюс minusi yo'q. Gap yo'q. Obunachilar shoshilib bemalol ekrandan nomerga aloqa chiqaverasizlar. Bu qarang. Haqiqiy chiroyli yuzlari ham uzun uzun bo'ladigan narsalar ekan, ha, bular ham. Oyoq qo'llari baquvvat, xudo xohlasa метражный bo'lib ketadi bular o'sib. Xudo xohlasa buni olgan odam baraka topadi, obunachilar. Qo'zilarni qarang. Haqiqiy dumbalari hamma tomoni kelgan ekan lekin qo'zilarni. Olib tashlab qo'ying obunachilar, tavsiya qilaman. To'rtinchi partiyani olib chiqaylikchi. Obunachilar, buni qaranglar. Buni bir nima deyapti? Bittadan layk bosib qo'yasizlar obunachilar. Mana qo'ydi, qaranglar. Xudo xohlasa bitta go'zal, chiroyli narsa. Bu qarang. Стойка larga ahamiyat bering, qo'ydi, qarang. Yurish turishiga jonivor. Jonivor. Qo'yarchi. Bu yoqda. Ha, qo'yaverchi. Dumba разрез lari mana. Qo'ydi, hamma tomonidan kelgan ekan. Qo'yaveraver, o'zi boq o'tib oladi. Qo'yaver. Ana qarang. Haqiqiy o'zi Hali to'kilgan qo'zi bu. Qarang. Jonivor. Haqiqiy zo'r ekan. Dumba разрез deysizmi? Qo'ydi, hamma tomoni kelgan ekan buni qo'ydi, qarang. Стойка larga e'tibor bering. Qo'y olyapti turib, mana dumba deysizlarmi, стойка deysizlarmi? Mana shularni sizlarga e'tibor bersalaring, xudo xohlasa adashmaysizlar. Bu qarang, jonivor. Sardorbek, bu yunga ham o'sdilar ekan, a buni. O'tlaydigan variantdan tikka narsa, xudo xohlasa. Jonivor. Buni yoshliklari qanaqa? Bu bir 10 oylik atrofida qo'zi hali. 10 oylik atrofida qo'zi ekan, a, buni qarang. Qo'zi. Jonivor. Lekin obunachilar, tavsiya qilaman, zot olaman desalaring, sog'liqlaring bo'lsa, olib tashlab qo'ying. Sentyabr, avgustda rosa kerak bo'ladi. Sardorbek, bu narxchi? Telefon qilishsin, xudo xohlasa yengilroq qilib beramiz. Telefon qilishsin, ish bitadimi? Ish bitadi, xudo xohlasa. Ishqibozga beramiz buni. Lekin olib tashlab qo'ying obunachilar mana bu narsani. Afg'on bilan shu arashan chachishgan bo'lishi kerak. Lekin toza qo'chqor. Buni qarang. Hamma yo'q ideal darajada. Xudo xohlasa zo'r. Birorta ayb nuqsoni yo'q ekan qo'chqorni mana. Dumba разрез ni ko'ringlar. Чётки. Gap yo'q, o'y, ko'z tegmasin. Qo'chqorim bormi desa, mana shuni tashlab qo'ying. Bor deb любой odamga ko'rsataverasiz. Lekin qo'yni tozasi. Jonivor. Mana shu qo'chqorlar uchun bittadan like bosmasangiz xafa bo'laman obunachilar. Buni qo'chqorlarning qulog'iga ahamiyat bering. Jaylashuvlarga, garbonosiga, стойка larga e'tibor bering. Bu qarang. Sardorbek, voy, bunaqalarni qaydan? Obunachilar, mana bular nima deyapti? Qishadi maza qilib. Zotga buni oyoq qo'lni baquvvatligini qarang. Hammasi ideal darajada. Стойка larni buni qarang. Jonivor. Haqiqiy zo'r narsa ekan, ideal darajada qo'chqorlar zo'r. Buni quloq joylashuvlarini ko'ring. Xudo xohlasa, sog'lig'ingiz bo'lsa, olib tashlab qo'ying buni qo'zilarni. Lekin zot yo'nalishiga arziydi qo'chqorlar. Sardarbek, metr bormi? Ha, bor. Olib kelib, ana bitta o'lchab qo'ying bo'ylarini. Bir qari jund ichida emas, xudo xohlasa 80 ga borib qolyapti bo'yi ham. 80 ga boryapti bo'yi ham, ha? Ha, chiqqaniga pul Bunisinichi? sanashaveradi. Ha, chiqqaniga pul sanar ekansizlar, obunachilar, mana. Yerdan tepaga mana. Bir xil ikkalasi ham. Bir xil ekan. 80 ga olishaversin, ha? 80 ga Mana obunachilar, qo'chqorlar qayerda? Bu dumba разрез deysizlarmi? Chotkinglarni qarang. Вообще zo'r. Bitta чёткий ekan, ha? Xudo xohlasa, avgustgacha buni yemlab turishsa, qo'y qo'shaverash, qo'y qo'shishaveradida. Qo'y qo'shsa bo'laveradi. Hozir ham sakrayapti deysiz. Hozir ham sakrayapti. Jonivorlar. Quloqlarini qarang buni. Dumba разрез ni qarang. Вообще dahshat, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Колесо ga qo'ying. Mana колесо dan. Колесо da mana, obunachilar, necha son ishonga olaverasizlar mana. Mana. Qo'yingchi. Ha. 20 ga. 20 ga olishaversin. Mana bunisini o'lchab qo'ying endi. Buni kallani kattaligini qaranglar. Вообще katta kalla. Mana. Bu ham Колесо dan 20 ga 20. bo'lyapti. Горбонос ini qarang buni. Kallani kattani qarang. Вообще zo'r ekan. Havas qilgan odam ham, xudo xohlasa, bittadan layk bosib turaverasiz, obunachilar. Lekin zo'r narsalar ekan, a, Sardarbek bular. Tozasidan. Ha deb ham kelolmaydi bundaqasi. Baq, nari tomonga bitta aylantiringlarchi, bu tomonga. Jonivorlar mana. Bu qarang. Вообще gap bo'lishi mumkin emas lekin bu qo'chqorlarga. Olib tashlab qo'ying, obunachilar. Lekin zo'r narsalar kelib qolibdi. Shoshiling. Lekin ha deb ham kelavermaydi buni qo'chqorlar. Bundaqasi ha deb kelolmaydi ama. Qo'chqorlari haqiqiy zo'r, ideal darajada. Olib tashlab qo'ying. Hop, bu oxir partiya, Sardarbek. Oxirgi partiya. Narxi nima bo'ldi endi? Telefon qilsa? Telefon qilishsa, buni ham xudo xohlasa pulni yengil qilib beramiz. Telefon qilsa ish bitadi, a? Ish bitadi. Obunachilar, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Hamma uylarda mana shunaqa qo'chqorlarni 100 ta, 200 ta bo'lib ketishi nasib qilsin.